Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, mijozlar. Sizlarga stabilizator bo'yicha batafsil ma'lumot beraman. Xo'p, bizda ikki xil brenddagi stabilizatorlar bor. Andeli va Stabil brendiga tegishli stabilizatorlar bor. Andeli haqida ma'lumot beramiz. 1 kilovatdan boshlanadi. 1 kilovat, bu yoqda 2 kilovat, 3, 5, 10 kilovat, 15 kilovat, hammasidan bor. Bular devorga ilinadigan настенный variant. Латерный bo'ladi, сервопривод, мысли обмотки. Bular yerda turadigan variant, 15 talik. Ichi toza 100% misli bo'ladi, misli обмотки 110 voltdan ko'tarib beradi. Bular 50 taligimiz. 40 kilovat, 30 kilovat 110 dan ko'taradi, 30 kilovat 80 dan ishlaydi. 20 kilovat 110, 20 kilovat 80, hammasi латерный, misli обмотка bo'ladi. 1 yil kafolati ham bor. 100% toza original mahsulot. Bu yoqda 3 fazali stabilizatorlarimiz 10 kilovatdan boshlanadi, 380 voltda ishlaydi. Bu ham латерный, misli обмотка bo'ladi. 380 dagi eng kichkina mitti stabilizatorimiz shu. Bu yoqda 15 talik 3 faza, 20 kilovat 3 faza, 30 kilovat 3 faza, 50 kilovat 3 faza, 60 talik, 75 ham bor, bu yerda yo'q. Bular 100 kilovatli stabilizatorimiz. Devorga ilinadigan настенный stabilizator. Ichi bir xil bo'ladi, латерный. Hozir ventilyatorlari ham bor, кулер. Настенный da ham. Hammasida bor. Ikkinchi xildagi brendimiz Stabil brendi bo'ladi. 20 mingtalik va 30 mingtalik. Bu 80 voltdan ishlaydi. 80 dan 280 gacha. Yerga turadigan. Bu ham латерный bo'ladi. 80 dan 280 voltgacha ishlaydi. Devorga ilinadigan variantlari bor. 20 mingtalik. Uyga ishlatsa ham bo'ladi, mashina zaryadka qilsa ham bo'ladi. 100 voltdan 300 voltgacha bo'lgan tokda 220 volt qilib beradi. 30 mingtaligi ham bor, devorga ilinadigan латерный kronshtenlari bilan bo'ladi. Bu yoqdagi qora stabilizatorlarimiz hammasi relenniy. Relenniy stabilizator. 45 dan ko'taradigan, 90 dan ko'taradigan, bu yog'i 90 dan ko'taradi, 15 talik, 10 kilovat, 5, 3 kilovatligimiz ham bor, 2 kilovat, 1 kilovat, bular холодильник, котёл uchun основной. Barcha turdagi stabilizatorlarimiz bor. Xuddi mana shunaqa yashikda, upakovkada bo'ladi. Andeli va Stabil brendiga tegishli. Barcha turdagi stabilizatorlarimiz bor. Optim narxida birinchi qo'l qilib beramiz kelishtirgan holatda. 100 kilovat 3 faza. Andeli brendiga tegishli. Barcha stabilizator bor. Mashina do'konning oldigacha keladi. Yuklab ketish ham juda qulay va oson. Hurmatli mijozlar, tanlovda adashmang.